Bizni Instagram kanalimizda ko'pchilik obuna bo'lmasdan kuzatishar ekan. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, arzon arzon narxdagi telefonlar o'tkazib yubormaysiz. Kanalimizga obuna tugmachasini bosib qo'ying. Eng arzon telefon kanalimizda arzon narxda S23 Ultra. Koreya uchun ishlab chiqarilgan model, holatlari ideal holatda, IMEI ro'yxatdan o'tkazib qo'yilgan. Ikkita SIM karta, ya'ni bittasi SIM karta, bittasi eSIMli. Ushbu telefonimizning xotirasi 12 ga 512 gigabayt xotiraga ega. Ekranda печать lari yo'q, hamma yeri ishlab turibdi. Narxi keladigan bo'lsak, 460 dollarga qilib beramiz. Kim uchun qiziq bo'ladigan bo'lsa, manzilimiz Namangan shahar, Texnopark 84-do'kon. Eng arzon telefon kanalimizda arzon narxda iPhone 12 Pro. Ushbu telefonimizning narxi sizga yoqsa, like hamda obuna tugmachasini bosib qo'yasiz. Narxini oldindan aytib o'tib ketaman, 190 dollarga qilib beramiz ushbu telefonimizni. Holatlari juda ham yaxshi holatda, hech qayerda almashmagan, IMEI ro'yxatdan o'tkazib qo'yilgan, Face 90 hamma yerda ishlab turibdi ushbu telefonimiz. Faqatgina ekranni ustidagi mana shu стекло si singan. Qolgan joylari yaxshi holatda. 128 gigabayt xotiraga ega, 77 ёмкость ga tushib qolgan. Kim uchun qiziq bo'ladigan bo'lsa, manzilimiz Namangan shahar, Texnopark 84-do'kon.